Assalomu alaykum kanalimizni kuzatuvchilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi video roligimiz orqali avvalgi video darsligimizni davomi sifatida ko'ylagimizni tikilish jarayonini birgalikda kuzatamiz. Eslatib o'taman, ko'ylagimiz oldi tugmali, kaketkali, yangi manjetli shtapel matosidan bichilgan edi. Bundan avvalgi video rolikda bichilish jarayoni to'liq ko'rsatilgan. Ishimizni eng avval manjetlarimizni ichki tomoniga yarmiga filizirin yopishtirib olishdan boshlaymiz. Mana filizrinlarimizni yopishtirib oldik. Endi o'rtasidan buklab, dazmol bilan yaxshilab qirini chiqarib, tekizlab olamiz. Navbat ko'ylagimizni oldi kaketkasini tayyorlab olishga. Buning uchun ko'ylagimizni oldida bir-biriga o'tkaziladigan qismiga, mana shu joyiga 5-6 sm kenglikda filizrin yopishtiramiz va mana bu ochilishining chekkasiga 2-3 sm kenglikda har ikkala tomoniga filizrin yopishtirib chiqamiz. Mana astarlik qismlarimizni har ikkala tomoniga filizrin yopishtirib ishlov berib oldik. Endi astarligimizni ustiga ko'ylagimizni asosiy qismini, ya'ni kaketkamizni asosiy qismini qo'yib, mana bu ko'rsatilgan belgilar bo'yicha mashina yordamida tikib chiqamiz. Tikkanimizdan keyin mana bu burchakni kesamiz va oldi o'yindimizni aylana bo'ylab chokini kesib qo'ymasdan avaylab oz-ozdan kesib chiqishimiz kerak. Endi to'ntarib chiroylilab dazmollab olamiz. Xohlasangiz kaketga siljib ketmasligi uchun mana bunday qilib chekkalarni qo'lchoq yordamida tikib chiqishingiz mumkin. Mana oldi kaketkamiz tayyor bo'ldi. Mana shu joyda bir-biriga 4 sm kenglikda o'tkazamiz va ignacha bilan qotirib qo'yamiz. Oldi qismini bir-biriga o'tkazayotganingizda mana bu ochilishining kengligiga e'tibor berishingiz kerak. Ochilishimizning kengligi 18 sm kenglikda bo'lishi kerak. Mana shu holatda qo'yilganda tekis o'tkazilgan hisoblanadi. Kaketkamiz uzunligi 25 sm, kaketkamizning yelkasining kengligi esa chok haqi bilan 40 sm. Qolishi 38 bo'lishi kerak, 2 sm chok haqi berdim. Endi tayyor bo'lgan oldi kaketkamizning ustiga orqa tarafimizni, mana bu qismini, bir qavatini mana shu holatda qo'yamiz va to'ntarib ikkinchi tomoniga ikkinchi qavatini qo'yamiz teskari holatda.
va mana bu ko'rsatilgan belgilar bo'ylab mashina yordamida tikib chiqamiz. Как это камаза, мы на бобоина или насна, чоки гейт казмастан, а вайлеп кесип чкамас, ватон тарап, текизлеп тазмолловаламас. Навод кокеткамыз размерны тоғырлау алышке, мана бұ жойдан 9 сантиметрны олды очилиш тарафыге отқызамыз. Ва елкамызды кейнлиге мана 20 сантиметрге тоғыр келепті. Олды очилиш деге 9 сантиметр білан бірге. Шында чок хақы білан очи қалатта 40 сантиметрге тоғыр келады. Тикелгенден кейін 38 сантиметр кейнлікте елке кейнлік қолады. Кокеткамызны ұзылдегіден 18 жойларын текізлі оламыз. Қошықша жойларын кесіп тәшілейміз. Набатты кешіміз көйлегіміз үчін манжетлі еңгімізді тәрлі болышке. Еңгімізді мана бұл ұшық қолытта қоямыз ва манжетімізді кейнлігіні топ болышымыз керек. Манжетімізді кейнлігі мана шы жойда есізді бұлсы білек еленіміз 36 сантиметрге тейнеді. 36 сантиметрге азгені чок қақы беріп, Мана 3 сантиметр чок хақы бер, 39 сантиметр кейнлікті тақылып, кесіп алдык. Енді мана бұ жойны төңтеріп, ішкері таманыдан, әрекелі таманын тікіп шықшымыз керек. Кенчокларымызды төңтеріп, текізіліп тазмолу аламыз. Бұрчекләрі чырайлы болып чықшыға хамет берішіз керек. Мәне еңгіміз манжетіміз генсбеттен бұрыс кенгірақ болып чықты. Қазгені сборғы беріп дікеміз. Ва мана бұл стрелкі көрсатылген жой кече, қазгені аверлік білін абрабозға қылып аламыз. Аверлік қылынген жойнесі мана мұлай қылып бүкіліп. Тікіш жарыңында осан болыш үшін әлвәлден текісілі боламыз. Яны мана шу бүкіленген тарафы манжетіні чеккесіге тоғыр келіш керек. Манжет білін еңді қошып тікеткенізі, мана мұнда қылып егінечелер ердамында осгені сүріп-сүріп сұбұрға берішіз мүмкін. Хақлы сез 2-3 доны көтті-көтті склад қабылан безәтішіз ам мүмкін. Мана шу жойда етібор берің мана. Якуни қызмыда мана шында қылып манжетімізді ішкері тамоныға еңгімізді асосы қызмыны қатлап, яны бүкіліп манжет ортада қоладыған қылып тікіп өтіп кеттім. Еңгімізді нәріге тамоныға құдыш қолады тікілген мана тәйор қолады. Чеккес жүдіем чырайлы болып шыққады. Чок ішкерді қоладыған болып шыққады. Харикелі еңгімізді мана шы қолатты тәйор қылып оламыз. Еңгілеріміз тәйор. Нөбеттегі ішіміз көйлегімізді етек қысмыны тәйірлі болышке. Есізді болса көйлегімізді асосы етек қысмы 67 сантиметр, еңіге 20 сантиметр кейнлікті ұлана деген жой бар еді. Мана шы қысымларыны бір-бірге бірләштіріп, етек қысмымызды тәйірлі оламыз.
mana ko'ylagimizning etak qismi butun holatga keldi, ya'ni qop holatiga. Endi mana bu kenglikni o'lchaymiz. 85 cm. 85 cm'dan 50 cm kenglikda o'lchab oldi tarafiga tashlaymiz. Qolgan 35 cm kenglikdagi masofa orqa tarafdagi kaketkamizga ulanadigan qismi hisoblanadi. 50 cm o'lchagan joyimizga belgi qo'yib olamiz. Mana shu joydan qo'ltiq o'yindimizni chiqarib olishimiz kerak. Shu belgimizdan 4 cm bu tomonga, 4 cm ikkinchi tomonga o'lchaymiz. Belgi qo'yamiz. Endi e'tibor bering, ko'ylagimizni oldi kaketkasini mana shu belgimizga burchagini tekis holatda qo'yib, kaketkamizni yelkasidagi chokiga, mana shu joyda chok bor. Metrimizni qo'yamiz va 22 cm uzunlikda qo'ltiq o'yindimizni o'lchab chizib olamiz. Mana yelka bilan qo'shib hisoblanganda 22 cm uzunlikda bo'lishi kerak. Chizgan chizig'imizni kesib olamiz. Endi etak qismidagi qopimizni mana bu burchagini kaketkamizni burchagiga qo'yib belgi qo'yamiz va belgimizdan yuqoriga 3 cm ko'tarilamiz. Shu 3 cm'dan yarim oy shaklida qo'ltiq o'yindimizgacha chizib olamiz. Bu 3 cm yuqoriga ko'tarilishimiz ko'ylagimizni oldi osilib qolmasligi uchun. Orqa kaketkamiz tekis bo'lganligi sababli orqa tarafdagi etak qismimizni yarim oy qilib o'ymaymiz. Navbat ko'ylagimizni etak qismiga zborka ipini tortib olishga, qo'ltiq o'yindimizdan boshlab ham oldi, ham orqa taraflarga ikki qatordan 1 cm kenglikda zborka uchun mashina yordamida tikib chiqamiz. Mana tortib olgan zborkalarimizni ko'rishingiz mumkin. Bu orqa tarafi, mana bu oldi tarafiga tortilgan zborka choklarimiz. Endi mana shu zborka choklarimizni ustki yoki ostki tomonidan bir qavatdan ipini tortib, chiroyli qilib kaketkamizni razmeriga moslab zborka tushirib chiqishimiz kerak. Avval orqa kaketkamizni, etak qismini, zborkalarini tekshirib chiqamiz. Mana kaketkamizni kengligiga, burkamizni, zborkali qismimizni kengligi to'g'ri kelish kerak. Mana oldi tarafiga esa etak qismimizni oldi tarafiga tortilgan zborkamizni uzunligi to'g'ri kelish kerak. Mana shunday qilib razmerini to'g'rilab olgandan keyin zborkalarni tekis bo'lib terilib tushishini ta'minlab berishingiz kerak. Mana shu holatda to'ntarib ichkari tomonidan xohlasangiz avvaldan qo'l choki bilan, xohlasangiz to'g'ridan to'g'ri mashina yordamida tikib chiqishingiz mumkin. Mana shu qismini tikayotganingizda kaketkasi o'rtasiga belgi qo'yib va etak qismini ham o'rtasiga, kengligini o'rtasiga belgi qo'yib tikayotganingizda ikkala belgilarni bir-biriga tutashtirib tiksangiz juda ham chiroyli chiqadi, ya'ni zborkalaringiz tekis bir xilda bo'lib chiqadi. Ko'ylagimizni orqa kaketkasi va etak qismi ham xuddi oldidagidek. Mana shu ikki qator yurg'izilgan zborka chokni o'rtasidan ehtiyot bo'lib, zborkalarni bir joyga ko'p, bir joyga kam bo'lib qolmasligini oldini olib tikilish kerak. Mana ko'ylagimizni har ikkala tomonini, kaketkalarni va etak qismlarini birlashtirib tikib chiqdik. Endi mana shu chokimizni overlock qilib olamiz.
overlockdan keyin mana bu zborka uchun tortilgan ipimizni olib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni oshiqcha iplardan tozalab olamiz. Navbatdagi ishimiz mana shu joyda qo'ltiq o'yindimizni bir tekshirib o'tishimiz kerak. Mana men 22 sm qilib o'ygandim, lekin chokka biroz ko'proq kirgizdim shekilli. Ozgina kichkinaroq bo'lib ko'rindi. O'lchaganimda kam chiqdi. 21 sm uzunlikda qilib o'yib oldim qo'ltiq o'yindimizni. Endi avvaldan tayyorlab olgan yenglarimizni ko'ylagimizga qo'shib tikishimiz kerak. Buning uchun yengimizni pastki qismini, ya'ni ochiq tomonini tikib olishimiz kerak. Ya'ni yengimizni butun holatda qo'shib tikamiz, ya'ni aylantirib yumaloq holatda qo'shib tikishimiz uchun mana bu chokni tikib olishimiz kerak. Bu chokni tikishda manjetdan keyin 3-4 sm masofa qoldirib, mana bunday qilib oxirigacha tikishingizga to'g'ri keladi. Chunki manjetimiz bir-biriga o'tkazilishini hisobga olamiz. Mana endi yengimizni pastki qismidagi chokka va qo'ltiq o'yindimizni mana bu burchagiga shu chokni qo'shib aylana holatida aylantirib tikib chiqamiz. Tikish jarayonida yengingiz qo'ltiq o'yindiga nisbatan agar biroz kengroq kelsa, yelkadagi chokka, ya'ni kaketkani chokkaga yaqin qolganida oz-ozdan zborka berib o'tib ketishingiz mumkin. Mana yengimiz tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli chiqdi. Ko'ylagimiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi mana bu yengimizni manjetiga petli ochib tugma qadashimiz mumkin. Oldi qismiga xohlasak knopkadan, xohlasak broshkadan, xohlasak tugmadan foydalanishimiz mumkin. Ko'ylagimizning etak qismini notekis joylarini tekislab, xohlasangiz 2 marta buklab chok yurg'izing, xohlasangiz 1 marta overlock qilib 1 sm kenglikda chok yurg'izib chiqishingiz mumkin. Bu ko'ylagimizni tikilish jarayonidagi eng oxirgi ish edi. Shu bilan bugungi videorolikimiz ham nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizlar uchun foydali bo'ldi. Ko'ylagimizni bichilish jarayonini bundan avvalgi videorolikimizda kuzatishingiz mumkin. Har doimgidek kommentariyalaringizni qoldiring, like bosishni unutmang, kanalimizga obuna bo'ling. Kelasi videoroliklarda ko'rishgungacha Allohga omonat bo'ling.